narxlarga keladigan bo'lsa, mana buni narxi. Endi o'rganaman, biznes qilaman degan ko'kalarimiz ko'pchilik endi musofirga yuribdi. Mana keling, mana sexingizni bu tomondan ko'rsataylik. Shu aka-ukalarimizga nech puldan nech pulgacha o'rgatasiz, nech pul sarmoya tiksa, qanchadan endi aytish mumkin-da, siz hozir ko'rib turgan ko'kalarimizning o'yini o'zi travertdan qilib qo'yibdi. Nima uchun buni bizga taklif qilyapti degan savolga. Assalomu alaykum. Uyimda remont qilaman. Qanday remont qilsam deb bosh qotib turgan akalarimiz, ukalarimiz, opa-singillarimiz, sizlar Ruslan o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek men Ruslan Mo'minovman, aziz do'stlar. Bugungi videomiz shu uy joyini remont qilaman deb yurgan aka-ukalarimizga bir foydali bir ma'lumot berishga harakat qilamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, sarlavhasidan ham, obloshkasidan ham ma'lum, gepki kamin to'g'risida ma'lumot beramiz. Albatta bizga yordam beradi. Keling, ustoba o'zi yordam beradi. Ustoba salomlashing qan. Aslin akani o'zi. Salomlashing bizga. Assalomu alaykum hamyurtlar. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Aslin akam bilan birgalikda mana shu gepki kaminda plus tomoni, minus tomonini hammasini gapirib beramiz. Manzilda aytib o'tadigan bo'lsangiz do'stlar, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrining o'ziga Qarshi shaharni o'ziga bo'lsa Kitobga yoki bo'lmasa Kaspiya yoki boshqa joyga bo'layotgan degan ko'kalarimizga butun respublika bo'yicha ketaveradi. Ketaveradi. Hamma joyga dastavkalarimiz bor. Bor. Hozir endi bir boshidan yoritib beramiz aziz do'stlar. Buni kvadrat qancha bo'lyapti? Qanday devorlar yopishtirilgan, qanday devorlar yopishtirsa bo'ladi, bo'lmaydi, hammasini Aslin aka to'liq ma'lumot beradi. Agar o'rgatasizdan boshini aytib ketaylik. O'rgatish ham bor. Hamma narsa olamiz. Shogird ham olamiz. Aziz do'stlar, qandaydir kamchiliklar qolib ketgan bo'lsa, mana shu ekrandagi qo'yilgan mana shu telefon nomerlar, WhatsApp, Telegram bor. Hammasi bor. Telegram hammasi bor. Aloqaga chiqaverasiz. Hozir ma'lumot beramiz. Xullas, o'rganish qancha bo'lyapti, uyga yopishtirish qancha bo'lyapti, hammasi to'g'risida ma'lumot beramiz. Bizdan agar kerakli bo'ladigan bo'lsa video, ozroqgina shu vaqtingizni ajratib uzoqlashmay tursangiz, hamma ma'lumotga ega bo'lasiz. Xo'p, aziz do'stlar, mana Aslin akani mo'jizgina hovlini ichidan qurgan o'zi uyda biznes qilyapti. Mana hovlilari mana bu yerga, mana hozir mana travertin bilan gepki kaminda ham solishtiramiz aziz do'stlar. Uylarni oldi, mana shunday sex qilib, shunday biznesni yurityaptilar. Mana shu qaysi devorlar yopishtiriladi, qaysi devorlar yopishtirsa bo'ladi, bo'lmaydi degan savolga birinchi ochratda ko'rib turganlaringizdek, mana xullas loy suvoqni ustidan ham guppilat yopishtirib tayyorlagan shikaturga qilib, to'g'rimi? To'g'ri. Mana zo'r turibdi. Endi bu to'g'risiga ma'lumot bering-da, bu material nimadan bo'lgan? Buni Ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Gepki kamin nima o'zi? O'zi gepki kaminni o'zi ko'pchilik ham bilib qoldi o'zi. Ko'pchilik bildi, ko'pchilik bilmaydi. Ko'pchilik bilmaydi, ham biladigani ham bor. Bu gepki kamin degani bu egiluvchan, bukiluvchan narsa. Bu ham shunday qulaylikka egaki, mayda-mayda trishinani bu yopishtirganingizdan keyin yoriladigan bo'lsa, mana bunday joylar ko'rsatmaydi, ana shunaqa joylarni ko'rsatmaydi, ichiga qolib ketadi. Qolib ketaveradi. Agar katta trishina nimalar bo'lsa, lekin qo'shilib yoriladi. Mayda trishinani ushlaydigan narsa, steflofos deydi, cho'ziluvchan narsasi bor. Aziz do'stlar, tushuntirib o'tadigan bo'lsam, mana bunday mayda trishinalar misol shikaturka qilgandan keyin mana bunday chiziq bo'lib yoriladi. Bunga yo'q, bunga bilinmaydi aziz do'stlar. Shu yopishtirilgandan shu tagiga qoladi. Xullas, aboyda bunday bo'lgan tashqi aboy. Ko'cha fasadni aboy. Fasadni aboy. Gepki kamin. Mana bulari bir sloyni aboy. Buni har xil stilga xohlagan razmerda ham kesib yopishtirsa bo'ladi. Yopishtirsa bo'ladi, ha? Bo'ladi. Bunimiz klinker deydi, mana 2 qavatli, mana bu bo'rtib chiqadi. Hozir mesela 2 qavatda bo'lmasa, ha, mana men aytdim, mahkam juda zo'r turibdi. Bu 2 qavatli narsa. Bu mana bo'rtib chiqqan shakli bu qolibga olinadi. Bu bir aboy mana bu o'zi. Ustidan yana o'tdi. Yana shunaqa narsa. Endi hozir aziz do'stlar soya tushib turibdi-da, quyosh mana bu yerdan chiqib turibdi. Agar bu yaltirlar, quyosh bu yerdan chiqib turibdi. Quyosh bilib bersa yaltir. Xullas, marvarta, miramir toshni maydalanganda bu. Ko'p endi chiqarib odam o'zi ustaday bo'lib ketdi. Sizlarga gapim bermay qoldim oxirgi paytda. Mana shunday aziz do'stlar, egiluvchan boyagi marmar toshni mayda qilib chiqarilib, ustidan kilidi qo'yib, mana shuni yopishtirib, mana shunday shaklga, xohlagan shaklga, xohlagan fasondan chiqarib berish imkoniyatiga ega ustalar. Shunday. Mana bu bir sloyni aboylarimiz buni kafil o'rniga ham yopishtirsa bo'ladi. Buni ham xohlagan shaklda, bardurlar yopishtirib berasizlar aziz do'stlar. O'zim shunaqa yopishtirganmanki,
Buni xohlagan bunaqa xohlasangiz katta 1 ga 60 bo'ladi razmeri. Chiqaveradi. 1 metrga 60 bo'ladi. Buni ko'p bo'lgan, ancha bo'lgan yopishtirgansiz. Ancha beradi, to'g'rimi? Agar haligacha mana shu loy ustidan qo'parilib, shilinayotgan joyi bo'ladi, aziz do'stlar. Bu juda mustahkam. Kliylari ham ancha sifatli kliylardan ishlatiladi. Buni orqa tomoni simirgansiz yoki turkan urib shunday bosib tashlangan shu. Turgan urib, Mahkam turibdi, aziz do'stlar. mahkam bu. Ko'rib turganlar. Harb olib olmaydi bu narsani. Keyin aziz do'stlar buni bitta endi plus tomonini aytamiz, minus tomoni endi o'sha remont qilayotgan qo'parish kerak emasda, minus tomoni shu, minusga ham kirmaydi. O'sha ustidan yana keyin xohlasangiz ishga turkan urib boshqa narsani ham qutaversa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi. Shunday qilaversa bo'ladi. Mana shunday mahsulotlarimiz. Mana yaxshi fasl. shakllarda Har xil fasldan bor, ha? Har xil endi bu ustani o'ziga ham uyda o'zi fantaziya yaratib. Ha. Uyda egasi xohlagan faslni nima qilish? Endi mana shular ham mana bir sloyni aboy. Mana. Qarang, chiqqan shu ham. Buni ham har xil stilga yopishtirsa bo'ladi. Bunaqasiga yo'q. Aziz do'stlar, uzoqdan olganda mana shunday xohlagan Viber bor. Bor. Xohlagan Viber bor. Endi o'rganaman, biznes qilaman degan ko'kalarimiz ko'pchilik endi musofirga yuribdi. Mana keling, mana sexingizni bu tomondan ko'rsataylik. Shu aka-ukalarimizga nech puldan nech pulgacha o'rgatasiz, nech pul sarmoya tiksa, qanchadan shu pribelga chiqib ketadi, shu to'g'risida ham ma'lumot berib ketasiz. Ma'lumot beradigan bo'lsam, o'rganadiganligi haq kelishsa, mana telefon qilishsa, u kelishilgan holatda bo'ladi. Kelishilgan holat. Yo, o'zi endi o'rtacha misol uchun kissa bir so'm pul bo'lmasa, kelgan bilan misol uchun hech narsa bo'lmaydi. O'sha o'rtacha qancha hisobda sizga pribelni pul bilan nima qilsa, kirib ketsa bo'ladi biznesga. Bu biznesga endi agar bir ikkita zakaz ichiga bo'ladigan bo'lsa 15 million pul yetadi. Bir ikkita zakaz ham chiqaradi. O'rtacha 1000 dollar yetaganda. 1000 dan o'tadi ozgina. 1000 dan o'tadi. 1000 ham qilsa bo'ladi, u xomashyosi ichida qoladi, zakaz bera olmay qoladi. Agar zakaz olaman desa, bir ikkita o'shanicha hamma narsasicha bo'ladi o'shani. Bo'ladi, zakaz ham chiqarib bera oladi. Mana mishalka, pishalka hammasicha bo'ladi shuni. Mishalka, pishalkalar ichida bo'ladi. O'sha aytadigan narxi ichida bo'ladi. Qoliplari, mishalka, yana nima? Har xil narsalar bor. Stixlofos deydi, ichida qumi bo'ladi, 1 tonnadan ziyod, 1,5 tonnaga yaqin. Bemalol o'sha pilusga qarab ketsa bo'laganda. Ketsa bo'ladi. O'zi bunday olganda gapingizdan tortilaman, 1000 dollardan balani bitta hokuscha olsa ham hokuscha issiqqa o'lib qoladi, go'r bo'ladi. Undan ko'ra shu biznes qilib qo'ysa, endi taklif bizdan aziz do'stlar, qaror qilish sizdan. Endi deb maqtayotibsan demaysizlar, og'zing ko'pirib maqtayapsan demaysizlar. Taklif qilish bizdan. O'sha 1000 dollarni oshnog'ayingiz bilan o'tsangiz, aqqa borasiz, baqqa borasiz, 1-2 oygacha yo'qotaverasiz. Agar qilaman desangiz, mana biznes, mana qumlar, xohlagan svitda, bir rang berilganda, rang berilgan. Rang uchib ketmaydi, yopishtirgan. Yo'q, umuman uchmaydi. Bu shuncha mustahkam. Yashil rang, mana oppoq rangi, bunaqa rang. Har xil rangda chiqib, ranglari cheksiz buni. Rangi cheksiz, ketadi, xohlagan rangda. Xohlasa bundan, ha. Bu aboyimiz mana shu 1 ga 60 bo'ladi mana shu. Hozir nima qilgan bilan sinib narsa bo'lib ketmaydi, to'g'rimi? Yo'q, bu egiluvchan, bukiluvchan ketaveradi. Bir xohlasangiz bundoq qilib qo'yib, yana ketavering. Hech qanday izi ham qolmaydi buni. Bir ko'ryapsiz, do'stlar. Nima joyi yo'q. Hali ham bu bir qavat, do'stlar, bir qavat. Buni ustiga mana Versace'larimiz bor bu. Tagiga, ustiga, mana kafilni ustiga, tepaga yopishtirsa bo'ladi. Mana bu klinkerimiz o'sha, mana qora. Qora desam ko'rsatsam. Mana bu. Yoshim chiroyli chiqqan ekan mana shu. Buni aytmoqchi, kvadratini aytmadik, qancha chiqyapti, necha pulga chiqadi, necha pulga yopishtiryapsizlar, ustalaringiz bormi yo faqat sizlar ishlab chiqarib berasiz? Chiqarib beramiz, ustalari ham bor mana. Sizlar ham bor, ha? Narxlarga keladigan bo'lsak, mana buni narxi 55 mingga chiqadi. Bir qavatli, bir qavatligi. Buni fasoni qat'iy nazar, xohlagan fason chiqarib berasiz. Xohlagan narsa, rangda xohlagan risunkalari ham bor buni. Risunkalarni ham chiqarib beramiz. O'sha narxda 55 mingda bir qavatligi. Bu ichida kleyni qo'shib beriladi. Laki bor, besvitnoy. Bu yopishtirib bo'lgandan keyin lak qilinadigan, lakni aytaman. Bu ichida kley, ichida shu narxi 55 ming so'm. Buni klinker deydi. Mana bu klinker mana bundoq qilib olib ko'rsatsangiz, mana bu 2 qavatli. Bu 1 qavat aboy. Bu klinker deymiz bu narsani. Bu ham razmeri 1 ga 60 bo'ladi. Lekin yarim kvadratga beramiz buni. Sababi mana usta yopishtirgancha kesiladi-da, bu olib tashlagancha yarim kvadrat qoladi. Shuning uchun yarim kvadrat sotiladi. Buni 1 kvadrat 75 ming so'm. 75 ming. Buni ham kliyi hamma narsasi ichida. Ichida kliyi ham, laki ham besvitnoy. Bor, yopishtirib qo'yiladi. Mana shunday narsa. Mana bularni devorlarimizda nima girdilarga qo'yiladigan
oxiriga, o'rtalariga ham qo'ysa bo'ladi. Buni ham har xil rangda zakazga qarab chiqaveradi. chiqaveradi. Ana shunday narsalar. Slinkerlarimizda ham har xil svetlari bor. Bular ham cheksiz. Yaxshi, mana bunaqa. Bilaman, buni ko'p chiqaraman, ko'pchilik bilan ko'pchilik bilmaydi. Buni cheksiz fason chiqaveradi aka. Xohlasa shofini boshqacha rang, bunisini boshqacha. U klientga bog'liq bunaqa narsa. Endi aytish mumkin-da, siz hozir ko'rib turgan ko'kalarimizni o'yini o'zi travertdan qilib qo'yibdi. Nima uchun buni bizga taklif qilyapti degan savolga bitta javob berib To'g'ri keting. savol. Bu travertin bo'lganiga o'zi 3-yil ketyapti-da. Biznesni yaqinga boshlagansiz, ha? Agar bu bo'lmay turgan taqdirda men buni bemalol yopishtirib. Oba, qani bir ikkalasini olib boraylik qani travertin bilan. Ko'rsam, farqini ko'rasizlar, baho berasizlar. Endi taklif qilish bizdan, qaror qilish sizdan aziz do'stlar. Gazga bosaverasizlar agar ma'qulga keyin, lekin ko'pchilik gapga kaminga o'tib boryapti. O'tib boryapti. Ko'pchilik o'tib boryapti. Narsa havo o'tkazadi. Havo o'tkazadi, devor pukillatdi elama. Uylarni holni travertin qilgan bir bitta ikkita yarim negativlar ham yozadi-da, o'shalar ham bir javob berib ketish kerak-da baribir. Salomlayman aka, yaxshimisiz? Mazal zo'r. Mana shuni olib qo'ysak, mana bu travertin. Zo'rda olib ko'rsating mana. Bu travertin bu. Endi farqi ancha ko'p. Qanaqa yopishtiriladi bu? Yopishtiriladi. Bir-biriga kiyib ketaveradi bu narsa. Ketaveradi. Bu Bir-biriga. mana yaltiroq toshlar. Travertin Buni agar shkatulkaga yopishtirilsa, bu 15 yildan 20 yilgacha garantiya. ketadi. Mustahkam. Xohlagan payt bir kir bo'ldimi, chang bo'ldimi, yuvib, bemalol yuvaversa bo'ladi. Ketaveradi. O'zgarmaydi. Quyoshga ham, boshqa nima sovuq nimalarga ham chidamli narsa. Xullas egiluvchan toshlarda aziz do'stlar. Egiluvchan. Aytib o'tganimdek, buni qo'parib ham ola olmaysiz. Kiylagandan keyin ustidan keyin shkaturka urib boshqa yoqdan fasad berish kerak. Shunday. Qo'parsa juda qiyin qo'parsa. Qiyin-da, men ko'ruvdim-da bir joy, shuning uchun aytayman-da. Shunday narsa. Xullas aziz do'stlar, ekrandagi qo'yilgan telefon nomerlariga Aslan aka telefon qilaverasizlar, o'rgatish bo'yicha ham, shogird olish bo'yicha ham. Uyingizga qancha boyagi fasonda, qanday fasonda kerak bo'lgan gipki kamillar to'g'risi ham telefon qilaverasizlar. Yetkazib berishicha yoki shahar ichiga, Qarshi shahar ichiga tekin aziz do'stlar, Aslan aka bilan bog'lanaverasizlar.